o'ziga odam to'plash o'zini fikrini yeyish uchun yillardan buyon xizmat qilib kelayotgan bir ıı, institut atalmish albatta buninki ziyinni shu davlatlardagi xalqqa bo'layotgan xitoy asli xitoyni nishonini bilgan bilib yotgan davlatlar arka orqadan bu munosabatni uzishga taqashga bu xil in institutlarni

ikki ming yettinchi yildan buyon davomlashib kelayotgan hamkorliki kelar yili birinchi oyda oxirlashga bo'lib universitetaga konzu instituti rasmiy taqil degan xabarda qayd qilinishicha finlandiyadagi konzu instituti bundan ilgari kishlarnin xitoy kommunist rejimiga aloqador sazgurealar haqida to'xtalishini cheklashga uringan qarab poqayliyan man yuqorida deganimdek har yeda xitoy uchun xizmat qiligan bir In institutlarni finlandiyadan boshqa yana shvetsiya daniya qatorli ko'plagan davlatlardagi universitetlarmi bundan ilgari kunze in institutini orqa arka arqadan taqigan edi va shu vaqta biz ham xabarni b esinglarda bo'lsa undan boshqa germaniyani ma'rif ministeri Bettina stark Watzinger at bu haqda to'xtalib xitoy bilan yiroq orliq saqlash kerakligini bolibi ilm sohasidaham shunday qilish kerakligini agar o'zi universitet mudiri bo'lib qolsa kunzi instituti ta'sir qilmaydianliini ta'kidlagan albatta demokratik harkin davlatlarda g'uan xitoyga o'xshamaydi albatta xitoyda diktator sistem bo'lmaganligi uchun bir marif ministrmi albatta bunidin berilgan bir ar qaysi shaxsiy universitetlarga bunidin ogoh bo'linglar degan bir shaklda ularga berilgan bir fukr hamda xitoy tili va madaniyatini tarqitadigan kunzi instituti xabarnibe deganimdak xitoy rejiminin chataldagi tashviqot quroli yumshoq kuchini kengaytirsh бір bir деп қаралмақта qaralmoqda nim butun 500 besh yuznacha universitetda kunzi instituti ta'sil qilingan bo'lib institutni xizmatchilari bevosita xitoy rejimi tarafidan tayyorlanib

Әтті Қытайның өзінің қалқынан му, бұ диктатурның зұлімідің вәкшелегеден қанчылық қоқып кеші батқалықының білдіруған әң яқшы бір ә, салық мәлімат болыс керек. Америка Авазының 19-й иондегі ә, қабірді ә, ә, білдіруліше, бәдеті мұсапырлар көмітеті әйлән қылған әң яңын салық мәліматтарға асасланғанда, өткен 10 елді өй мақалардың айырлышқа мәжбурланғаларының саны әр елі көпейіп

heç qında bir başqa dövlətlər əlbəttə BDT bu sallıq məlumatını elan qadan uğurlu dövlətlər də uruş puluyatdı. Açarçılıq, hər xil balayı ofət digəndək məsələdən qutquşsun. Amma heç qında uruşun zərbəsinə gücürməğan hallıq səviyyəyə yettik. Xitayınımında təraqqi qıldıratıq deyib gündə 24 saat təşviqat qıldığan Xitayda Şidimping Xi rəis bolğan məzkəldə Xitaydan qeçib çıxıb siyasi panahlıq diləğanların sayı ildən ilğə köpəyən. xitoy <ctorum Noah> virusini tarqalish sababidan tarqalish sababidan xitoyga kirish chiqish sayohat liniyasi to'xtab qolgan yoki cheklangan davrdimi, bu san xitoydan bir amallarni qilib qochish va boshqa davlatlarda panohlik tilash masalasi oziyib qalmaan dedi bu doklat bir abi yok yoki tashkilotnin doklat emas ya'ni bdt musofirlar organniki rasmiy doklati musofirlar komitniki qadrli ko'rinmalar qanchalik va kishiliknin bo'layotganligini aniq ko'rsatib berdi albatta bu xabarda qayd qilishicha BDT musofirlar ko'mtis 16-iyun e'lon qilgan sonliq ma'lumotga asoslanganda 2019, 2020 va 2021, 2021 yillari chet elda siyosiy panohlik tiligan xitoy soni ayrim ayrim holda taxminan 104 to'rt ming ikki ming o'n ming ikki yuz yigirma ikki ming igirmaki kelganda yuz o'n sakkiz mingdanortiq ekan bildirishicha shijinping ikki ming o'n ikkinchi yili hujintovni o'rnig'a rais bo'lgandan boshlab har yili taxminan 12 ikki ming xitoy puhrasi chataldin panohlik tiyligan ya'ni 2019 ming o'n to'qqizinchi yilga kelganda bu san yuz mingdan eshib ketgandaa hujintovi davrida har yili 12 ikki mingdin bo'lgan bo'lsa hujintov hukm surayotgan davrda 2019 yilga kelganda bu sanshunda o'rlab o'rlab yuqurdiman 3 yuqurdi 3 yilning soni berildi sanliq ma'lumot 2019 kelganda bir axlam yuz madan ishib ketgan xitoy virusining keng tarqalish sababidan xitoy va dunyoning boshqa joylarida sayohatga butunlay taqab xityur yo'li qo'yilgan ashu davrdami ikki ming yigirma ikki ming yigirma birmi eng virus kuchaygan vaqt mushu oraliqdami chat aldan panohlik tilgan xitoy fuqarolarining soni davomli oshib 120 qarmay, 120 <coughs> kuruşine, ıı, kılığan, boğan, bir yuz yigirma mingga yaqinlashib tarixdagi eng yuqori rekordni yaratgan shunchalik xitoyning taqishiga qaramay bir yuz yigirma mingdan oshib ketgan kishilik huquq va qonun bilan boshqurishni qurishni qo'g'dashni maqsad qilgan hukumat tashkilot bo'lgan qo bu haqdai tahliliga asoslanganda o'tgan bir yilda xitoydan chiqqan soni panahlisin tada o'ltirgan sakkiz yildiki umumiy sondan oshib ketgan kechiringlar biz yuqorida 13 o' ino'n deiky hno davrida 8 yil hukm surgan hujintovning davridigi sondin bakrak ikki ming yigirma yigirma birinchi mingdan eshib ketgan bir yilning yilnihdiki bu xitoydan qiyshib chiqqanlarning soni bunchalik ko'p bo'lishi ashu darajada zo'r bir farq bor edi ma'lum bo'lishicha şi, ikki yildan buyon xitoydan qiyshib chiqib siyosiy panahlik tilgan kishilarning umumiy soni 730 mingga yetgan undan boshqa yana bir <laughs> yuz yetmish mindan ortiq <laughs> kishi xitoyning sirtida musofir <laughs> shaklida yashab kammakda yashayotidi hozirda to'kiat berilgan xo'sh yana bir muhim xabarimizga o'taylik uyg'ur <laughs> majburiy amgikini oldini elish qonuni rasmiy ijro qilinishqi boshlildi mavzuli xabarimiz bo'ldi albatta biz bu qonun o'ttirg'u quyilgandan tartib vaqti vaqtida

xitoydan shirkatlarga cheishiq bo'lgan har qandaq zavod korxonalarda ishlab chiqarilgan barliq mahsulotlar majburiy amgak mahsulot doirasiga ki kirgizildi va bu mahsulotlarni amerikaga import qilinishi chaklinlandi amerikavazni bu vaqtgi xabarda bildirishicha bir qism mutaxassislar bu qonun yo'li qo'yilgan lekin mazkur qonunni sharqi turkistondagi majburiy amgaki selish qilmishlarni unumlik to'sa od bildirdi. yana bir qism mutaxassislar bo'lsa ko'plagan shirkat korxonalarni bu qonunni ijro qilishi taski to'xtaydiana chunki ularni ta'minlash zanjiri intayn murakkablikini yani kelib xitoyda mahsulotlarni ishlab chiqarish jarayonini rasmiy mustaqil bir shaklda ko'z tudian uchinchi bir tarafni kamchil bu lkamhil ekanligi amerika hukumati ta'minlauvchi shirkatlarni aloqidar qonuniy isbotlarni tayyorlashi uchun ko'rsatma shaklda barliq shirkatlarga e, ko'rsatma bilan ta'minlagan bo'lib amerika tamojnya va chegara qoash idorasi 13. uchinchi iyun o'n yetti import qilguvchilarni harakat yetakchisi nomli ko'rsatmani e'lon qilgan mu shaklda harakat qilasizlar bizga ma'lumotni bu shaklda berasizlar Xitayın Amerika Baş Elçixanası bayanaçısı Liu Pingyu bu vaxta ifadə bildirib. Həmmimiz biləndik. Davamlıq bəndə bir cəza verildikdə Xitay şüvaləxib bildirib, qaqşayduğanmdə. Şu şəkildə yenə yəni, oxşar özünün səfəsətini satdı. Şərqi Türkistandakı məcburi əmgəki əlaqədir ayibləşdirlərini Xitayğa qarşı küçklərinə uydurub çıxarğanlıqı amerikani xitoyni iqtisodiga buzg'unchilik qilishini nishon qilganligi bu harakatning butun dunyodagi ta'minlash zanjiri va sud sistemasining muhimligiga ta'sir yetkazali bildirib jor soldi lekin har qancha qaqshisimi har qancha yig'ilisimi beko bu ijro qilinish boshdegan zo'r degan bu masalani o'tirib o'tiriq qo'ydim nyu york vaqtinii yuqoridaki xabarimizda berilgandek bu yigirma birinchi iyun ijro qilinishga boshlaganda ekin bu kun tartibdan urg'un nupuzluq axborotlarda chiqyotdi hozir new york vaqtiga illonsh yigirma uchinchi iyundagi xabarda mazkur qonunnin dunyodagi nurg'un mahsulotlarga ta'sir qilishi mumkinligini jumladan sharqi turkistondaki ham ashyolarni ishiladigan yoki majburiy amgakichd qaa mahsulotlarga hatto oxirgi hisobda sharqi turkistondan kelgan ham ashyodan foydalanib ishlab chiqarilgan mahsulotlargacha ta'sir ko'rsatishi mumkinligini ko'rsatai bildirdid

butun dunyodagi seti erish setish yoki ishlab chiqarish bilan shug'ullanadigan o'n millionga yaqin shirkat korxonaning taxminan bir millioni mazkur qonunning ta'siriga uchraytgan deydi ukam so'zni oxirida bu xuddi dengizdan yingni izdagandek ish bo'lib majburiy amgakning chetilish doirisi dunyodagi barliq kundulik buyumlarning zo'r bir qismini o'z ichiga oldi degan bayden hukumati bu qonunni to'liq ijro qildianlii bildirgan bo'lib bu amerikadalarni zo'r miqdordagi import qilingan mollarni tutib kelishi yoki qay turishini keltirib chiqardiya hattoki faqatlam amerika emas amerika o'zini ithtifoqdashlirdii bo'lmasligiga jiddiy diqqat qilish butun yevropa ithtifoqi va boshqa yaponiya qator o'zinig eng yaqin ittifoqdashlarnii bu qonunni ijro qilishga ibatlanbayden blinkon bu o'zini bir yozin bayonotida e'lon qildi am bu xil ahvol korxonlarni ta'minlash zanjirni qalaymiqallashishini keltirib chiqadi chiqirishi mumkin deydi agar korxonalar qimmatbaliq mollarni tepishga majburlansa yoki iste'molchilari kamchil bo'lgan mahsulotlarni tanlashni boshlasa bu qirq yildan buyongi eng yuqori sabiyga yetgan navbatdagi pul paallass masalasinit iyg'irlashtirib o'tishi mumkin degan shaklda bu ishboatni bildirgan

qirq birsentnin ko'pragini pomidor qiyomi to'rtdan birini paxta bashdin birini eglayotgan yani. demak e, zo'r bir masala oldimizda degan bir e, iboatni bildiribdi e, albatta kunlar oldimizdgi kunlar buni albatta iniq bir shaklda ko'risi doqonchilik tasir badii bu narsla xo'sh yana bir muhim xabarimizga <coughs> o'taylik advokatlar xalqarolik sudni xitoyni jinoyatlarni taga chaqirdi mavzui buni bir go'zal xabar alata bdiki amirka avazning xabarida bildirilishicha bir turkum xalqaraliq advokatlar jigirmanchi iyun aloqadar taptish amaldorlarga xitoyning sharqi turkistandagi jinoyatlarni isbotlaydigan yangi isbot hujjati topshirgandi hamda xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasini xitoynin sharqi turkistondagi uyg'ur qatorlik millatlarga ijro qilayotgan bu iyg'ir jinoyatlarga qarata diylov turg'izishga chaqirgan birlashma xabar agantliini xabar qilishicha e, advokatlar o'ttirib qo'ygan yangi dalil isbotlar xalqaro jinoiay ishlar sodtining xitoyni uyg'urlarga qaratgan kang ko'lamli kishilik huquq tafandhiligni tekshirish uchun ko'rsatgan angnekan yangi isbot bo'lsa qaysi isbot desan ikki ming o'n sakkizinchi yila sharq turkistondagi jazo lageridan qichib chiqqan bir shahidnin guvohlikini o'z ichiga oldi ekan shaitning guvohlik so'zida u va jazo lagerdagi boshqa kishilar duch kelgan qiyin qistoqqa ilinish va noma'lum moddalar

xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasiga a'zo davlatlarda tutqun қытайға xitoyga topshirib berilgan бұныңға bununga asosan bu diloni turg'izish ба, деген degan narsani o'tirib qo'yganmd advokatlar xalqaro jinoiy ishlar bermdii qirg'inchilik vaqasini tekshirishni xitoyning jinoyatlarini tekshirishda o'rnak qilishni talab qilgan roingaiosida xalqaro jinoyat ishlar sud mahkamasining sodchilaridan tashkillangan bir grupa ikki ming o'n to'qqizinchi yild sod koa'zo davlatlar ziminida sodir qilingan ba'zi jinoyat jinoyatlarga qarata bosh qurish huquqi yurgizhaqida qaror chiqargan

ga o'tilgan yigirmanchi iyun yangi isbotlarni o'ttir qo'ygan advokatlar bayonotida xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasining a'zo davlatlar zimminda boshlangan va xitoyning qo'lida davomlashgan jinoyatlarga qarata bosh qurish huquqi borligini shu xitoy tekshirishni darhol boshlashi kerakligini ta'kidlagan albatta buni oldimizda e, kunlarda buni qandaq bir javobiahiqd bunii albatta yaxshi bir taraqqiyotlarni bo'lishini umid qilamiz albatta xo'sh yana bir e, bukelsak tiktok sheriktini ishlatguchlarni fikrlarini xitoyga yo'llaydian oshkoralandiv bu albatta e, tiktok masalasi bat bat kun tartibturib ba'zi davlatlarda e, tuyuqsiz shu davlatni axborotlarda ng oldingi saviyaga chiqqan davrlarni e, ko'rdik albatta va chakligan davlatlaram bor albatta xitoynin bununga o'xshash bu va bunga o'xshash nurg'un ablirniki bexatarlik masalasida ig'ir masli borlii nurg'un isbotlar bilan tadqiqotlar bilan har xil dolatlar sunilib kelayotgan bir masala bui yangi bir oshkorlangan bir doklat bo'ldi

manbasi desak ham bo'ladi nurg'un davlatlar shu yerdaki axloqiy jihatdani buzish uchun shu jamiyatdan masalan pokiston degandek va boshqa musulmon davlatlardimi niyada zo'r qarshilikka uchrayotgan bir masala masalan har xil qalay muqandaslarni chiqarish masalasida e, amerikadagi tik tok shirikti bo'lsa bu o'ttiriq qo'yilgan masalani izchil holatda inkor qilib amerikani orikol shirkitni bulut supsig'i saqlaydiganl o'zini buydagi butun ishlatgichlarni ma'lumotlarni solliq ma'lumotlarni hech qanday irni xitoyga ta'minlamaydianiini barliq solliq ma'lumotlarni amerikadagi mulazim bea saqlana davo qilib kelgan edi hozirgacha tik tok shiritni bu qilmishi oshkorlangand keyin amerika bexatarliki organlarni bu vaqtaki andesi qaytadan kuchayishga boshlagan bir qism parlament a'zolari amerika hukumatiga qaytadan chaqiriq qilib tiktok sheritiga igdarlik huquqidan voz kechish haqida buyruq tushirishni akschi bo'lganda butunlay cheklashni talab qilgan yo ig'darlik huquqidan voz kechsin bun bu buyruqyobo'lmasa butunlay cheklashni talab qilgan bayden hukumati biltir oltinchi oyda Trump davrida yo'l qo'yilgan TikTok tok va undidrq chaklamini bekor qilgan edi esimizda bo'lsa xo'sh yana bir a o'taylik bu aftadiki nuri tura Америка діни ар-кеңлік комитетінің бол болды деу маузлы хабармыз. Албетте, бұмы бір ұйғырмыздың ке ә, Америкадағы бір дәулетте. Хытайдың ә, ең нәсілге бұндай бір әрқандақ бір ұйғырның ішінде біразның ке бұндай мұһим бір органда vəяки башқа арқандақ бір үкімет әмалдарлығыда болып бұндай бір Хытайны даوامлық айыптап тұрған Хытайны әр -қыл

xudsun institutning oliy tadqiqotchisi albatta bu institutni amerikaning siyositiga ta'sir ko'rsataadigan bir muhim bir tadqiqot markazi buadim bir oliy tadqiqotchi bo'lib xizmat qilibyotgan uyg'ur advokat nuri turkan ikki ming yigirmanchi yili amerika xalqaro diniy arkalik komittining komissarliia tayinlangan edi albatta hammamizga ma'lum va ikki ming yigirma birinchi yil iyun oyida amerika xalqaro diniy arkalik ko'mitutini muavin muavvin raiislik, raisnikiga tayinlangandi bu qadim yana bir qadam ilgari degan shaklda bu tashkilotniki bir yillik ya'ni ikki ming yigirma ikki yigirma uchinchi yillik mushu bir yil jarayonida bosh raisnikiga tayinlandi nzo'r ta'sirga ega uyg'urlardan biri bo'lib u ikki ming yigirma birinchi yil xalqaro taratularda dunyodaki ta'siri ang kuchlik allik rahbarning biri bo'lib baholangandan boshqa ikki ming yigirma birinchi yili notridam universiteti qonun fakultetining tunji qimi diniy arkinlik mukofotiga erishgan undan boshqa u yana amerikaning davrstarafidan ikki ming yigirmanchi yildiki dunyodagi ta'siri kuchlik yuz shaxsning biri bo'lib baholangan xitoy rejimi amerikaning jazo tadbirlaridan amd bu ashni biz aslab o'tsak vazifa o'tayotgan davrda shu nuri turkya vazifaga tayinib keyin muavin raisiki bo'lib bu rais boi raislik vazifasi yangi o'stirildishu xitoyninki bizni vadinimizda qi ilib beryotgan ishlayotgan bu jinoyatlarga qarta yurgizilgan jazo sababli bu jazolardin o'chilishi uchun hozirgacha amerika xalqaro diniy arkirlik komitasidagi

Uyghurlar, bütün dünyadaki Uyghurlar elbette. Her kandak milletimizin açıdan çıkan birinin ki, dünyanın her bir yerde güzel bir hizmetle gelip, millet üçün bundan hizmet kılışına elbette yakışı tilekler buldu. Biz hem şu tilek taşlıkını bildirmiz elbette. Hoş, yani bir muşim haberimiz görsek. Hıhtay baş elçisi Avustralya'da küçülük karşılık kuduş geldi. Mavzuluk haberimiz buldu. E, elbette bu türdeki

deyarlik faaliyetçiler chiqib mana shundoq e, bu xabrmizga o'xshash unin jinoyatlarini yuziga deydigan болып shundaq faoliyatlar bo'lib turyotgandi bu xitoynig e, avstraliya tuushi bosh alchisi shichan yigirma to'rtinchi iyun sedney pantexnika universiteti avstraliya xitoy munosibati institutida nutq so'zlagan ma'lum bo'lishicha bu uni yanvar oyida vazifaga o'ltirgandan buyon tunjiqatim avstraliya so'z qilish de ekanda de. birinchi jihatim amdi chiqib so'z qilay deb turgan vaqtida bu qarshilikqa uchirganimdi bu shovchan yig'inda xitoy bilan avstraliyani har qaysi sohalardagi hamkorligini taraqqiy qildirishi kerakligini qaytadan yaxshilashmas hammamizga ma'lum orasida avstraliya bilan xitoy o'rtasidagi munosabatlarni yirik ekanligini bilamiz yaxshilash masli haqida to'xtalgandan boshqa sharq turkiston maslasini o'z ichiga olgan bir qism savollarga javob bergan u uyg'urlarnin kang ko'lamlik jazolar qomilishi qatorliq maslalarga hn berishdan o'zini qochiib sharq turkiston maslasini insoniy haq huquqlari u bu, bu ishlar bilan hech bir aloqasi yo'q xitoy rejimini muimli uchun zurur bo'lgan tadbirlarni qilyotdi degan shaklda n bu o'zi jinoyatini yepishga tirishqandi shu nutq so'zlayotgan vaqtida uzundin bir uyg'urlar uchun atib ovoz chiqarayotgan avstraliyalik yosh dro paulo qatorli bir turkum cla norozilik harakatiga duch keldi ular navbat bilan maydonga kirib shavchann nutqini bo'libyotgan va tibatga erkinlik sharq turkistonga erkinlik xonkonga erkinlik deb

zo'rlab uni chiqib ketishga e, majburlagandan u sorindin chiqib ketishga e, ayrilishga majbur bo'lgan norozilik harakat jarayonida yig'inib qatnashgan xitoylar qattiq bi'aram bo'lib bu ahvoldan mazkur faoliyatchilarga vaqirab ig'ir haqorat so'zlarini ishlatgan Xitoyning odati bu dro pavlo zaldan ayrilayotganda bir xitoy uningga hujum qilmoqchi bo'lgan va uning qo'lidagi pilakatni tortib yirtib Qarab otganabq yani shu xitoy jinoyati yuziga selingan vaqtida chidimaydidami shundaq elda dirov pavlo bu to'xtalib o'zlarining bu norozilik harakati orqali kishilarga xitay rejimining yana bir yuzi borligini askartyotanliini xitoy alchisining uyg'urlar va tibatlarnin kishilik huquqi haqqidagi nutqini anglab o'ltirishnin hech bir foydasi yo'qligini buyada hech qandaq ahmiyit yo'q bu Rezil diktatör hakimiyetinin ki vekilinin sözündeydi. Bu kıtımlık narazlık hareketi katlaşkan yeni bir Tibet pahaliyeti Twitter hesabı biz karışlık körüstümüz. Ta ki Tibetler ve Uygurlar Hıhtay tarafından besivilen ziminini zeminini örlükke yani müstakıllıkı iriştirgeçi köreş kılımız deyip yazgan. Hoş. E, bu türdeki elbette bunun da e, Bağdurlarının, yeni durgan her pahaliyetini Uygur halkı elbette rahmet etti bulağa. Hoş. Yani bir başım haberimiz geliydi. Uygur kız, Japonya siyasi sahnesinde közgü görünüşü başladı mavzuluk haberimiz buldu. E, elbette uzun yıllık muhaciret hayatı da halkımız. Dünyanın her klas şeyleri yıllardan bu yana Şu yerde nurgun perzentlerimiz, Uygur halkının perzentleri, şu yerde tuğulup her devletlerde, şu yetilib jon bo'lib o'qib degandek xilma xil hıl, mushim sohalarda xizmat qilishga yoshlarimiz kun siri u bu davlatlarda chiqib otadi bu shuni jumlasini uyg'urlarni suyundirgan uyg'urlarni xo'shal qilgan bir xabar uh, uh, deb qaraymiz amdi de, yaponiyada uh, tug'ilib o'sgan uyg'ur qiz arfiya eri yaponiyada tunji bo'lib siyosiy sahnaga chiqqan bir uyg'ur bo'lib qoldi arfiya eli 1988 ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yil yaponiyaning fukukan aisi tug'ilgan bo'lib kichikidan tortib yaponiya marifida tarbiyalangan bo'lishiga qaramay uyg'urcha xitoycha va inglizchani yaxshi bildigan u vashingtondagi jorgi town universitetida xalqaro munosabat va xalqaro siyosat kasbida Uh, o'qigan o'qish bitirgandan keyin va xalqaro siyosat instituti dunyo bankisi yaponiyaning birlashgan davlatlar tashkilotidagi doimiy turishliq ish bajarish qatorli o'rinlarda uh, ishlagan n yaponiya parlamentida kengash palata a'zolig o'rnini qo'lga keltirish uchun saylamga qatnashadiganligini rasmiy jakorlab yaponiyadagi har qaysi sohadarni qizg'in olqishiga erishib uh, kelyottidi albatta bu ijtimoiy vosardiki o'ziniki yani hisobiga qarab turyatimiz albatta va boshqa nurg'un xabarlardami kun suri kun tartibida turyaponiyani axborotlarda yaponiyada siyosiy sohaga qadam tashlagan tunji uyg'ur bo'lib qolgan bu siyosiy sahnaga kirish bilan u titterdii i xizmatini oxirlashtirib yaponiyaga qaytib gəl kelganligi hamda yaponiyadaki eng asosliq partiyalardan biri bo'lgan liberal demokrat partiyasi sayib haliq qilgan muxbirlarni kutiblish yig'inda o'zini bu parlament a'zolari sayloviga qatnashii halliqini bildirgan u so'zida u so'zda yana o'zini oylik kechirmishlarga birlashtirgan holda yaponiya uchun xizmat qilish orzusini turtkisida bu qarorga kelganligini bildirib man bir yaponiyalik uyg'ur e, navbatda xalqaroda yaponiyaga vakillik qilgan ayol tanarkatchilar e, va boshqa sohadaki yoshlar ancha ko'p emas man mushu bo'shliqni ozroq bo'lsimi to'ldirishga o'zimni otmoqchiman degan i'fodatlarni bildirgan. Bugungi Yaponiya agentining 20-iyundagi xabarda bu yil 33 yoshda chiqqan Arfiya o'zining ilg'irki har xil sohalarda erishgan mol xizmat tajribasi bilan siyosiy sahinda ko'zgichilik qan noati ko'zgichilik qan bir kandidat ekanligini tezlam namoyon qildi degan iqtibodlar ishlatilgan. u muxbirlarni bu vaqtgi savollarga javob berib qiziqarli heri shuki kishilar mening siyosiy qarashim haqida emas ko'pincha uyg'urlar duch kelayotgan masalalar haqida savol so'rayotuvdi bir uyg'urb sutim bilan man buni to'g'ri tushundim degan xabar yana arfiya shu muxbirlarnin savollariga har xil savollarga duch kelgan vaqtida arfiyaniki u muxbirlarning savollarga javob berganda bu shinjon degan nomni ishlitishni qat'iy rad qilib kelganligi va bu haqda so'z bo'lganda Uyghur diyoridaki mislsiz zulmlar degan jumlni ko'p qatim tilg'a olganligi bildirilgan arfiya bu vaqtda tushonhi berib o'zining Uyghur bo'lganligi tufaylidan borgan sirik ko'pligan kishilarnni bu saylam riqobatiga atganligini, bu jarayonda yaponiyadami ko'p xilliqqa bo'lgan moyilliqni eshitmayotanligini ta'kidlagan bu qi saylam riqobatiga qatnashilganligini arfiya e'lon qilgandan keyin har sohadagi kishilar o'zlarining uh, uning bo'lgan ishonchisini shuningdek tangsiz muoamillikka uchrayotgan bir millatning farzandining farzandiniki bu shijoatga e, shijoatni qo'llaydiganlika bu qayirliqini bildirib ufur yo'llaan shundaq qilib u yaponiyadagi axborot sohasini kuchlik diqqitini qo'zg'ab kelyotidi hozir har xil e, suhbatlarga xilma xil televizor yoki e, boshqa suhbatlarga taklif qilinayotadi ma'lum bo'lishicha saylov natijasi o'ninchi yo'l e'lon qilindigan bo'lib navu nomzod bo'lgan liberal demokratik partiyasining saylovda utib chiqish ehtimolligi zo'r deb karalmakta. Elbette e, bu siyasi hayatımı tutuk dileğimiz. Hoş yani bir muşim haberimiz Hı -hı. gelsek. E, İngiliz general e, ahırdaki haberimiz bu hafta dedi ki Engilya, Avrupa'da yeni bir kıtımlık uluşku tayyar buluşu gerek. Diyen sözünü işletti. Kim? Engilya'nın yeni adın vazifeki tayin edilen armiye şiştah başlığı General Patrick

bishorat berudi ittifoqdashlarimizni qo'llab urush qiloladigan va russiyani yengaoladigan armiya qurish vazifamiz bor degan demak bu so'dlarni bir so'zlar u bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yildan buyon yevropada dunyo xarakterli kuchni o'z ichiga olgan quruqliq urushining ko'langisida armiyaning qo'mondonlik vazifasini ustiga olganligini eskartib biz armiyani yana bir qatim yevropada urushga tayyorlashimiz kerak Yenə yani bir qədəm uğursuz hazırlıq, təyarlılığımız kərak bolğan əvladlarımız deyilə. Sözüdə. De. İngiltərə baş naziri Boris Johnson e, Ukrayna ziyarət edimi, Ukrayna prezidenti Volodimir Zelenski ilə görüşəndəkin elan qılğan bəyanatında Putinnin işğaliyyəti yeni başquçluğa addım qoydu deyilə öz vaxtındakı ziyarətində. Boris Johnson Times-ə yazdığı məqaləsindəmi Putin Ukraynanı rəhimsizlərçə basdırışqə uğur nıvatıdı. Mən bizdan uzun muddatli urushga o'zimizni tayyorlashimiz kerakligidan qo'rqyottiman degan edi demak yevropadami dunyoda bu urush masalasi na bu sh oldimizdagi kunlarda nila kerak elham butun dunyo ukraina rossiya o'tisiniki bu urushni xilma xil ishlar bilan qilibmi to'xtatammi deb har xil siyosiy o'yinlarni bo'layotganligi nurg'un analizlar mutaxassislar tarafidan bildirilyotdi yuzlayodi xabar berilyadi degandek e, albatta oldimiz kunlarda buni natijasi b ko'ramiz qadrli ko'rinmalarimiz shunaqa qilib bo'adii xabarimizni mishda oxirlashtirsak albatta bizni xo'shol qildigan go'zal xabarlar b ko'pd yana bu e, go'zal xabarlarni çıxışını da, siyasi sahədə növbəti tərəqqi yoluna doğru buluşunu alvəttə ümid edirik. Şununqa qarita güclük bir şəkildə hərəkət qilishimiz kerak. Dav qaraymız e, bu həftə axırını gözəl şəkildə ötürüşünlərə dilək təşhiliq bildirməş şunlar. Şunaqla, Allah ömür bərsə. Etiki normal xəbər proqramımızda həftə axırda həftlik proqramımızı köləşcə aman bolğaysınızlar.